Mana shunaqa gazoblok biznesga qiziqadigan bo'lsanglar, mana kelib o'rganishinglar mumkin. Lina qilib qo'yganmiz. Bu yoqdan borib, to'g'ri avtoreysga tushib, avtoreysgadan keladi, поддон ga taxlanadi, sotuvga tayyor bo'ladi. Hamda bu yerda gazoblok uskunalarimizni ham tayyorlab qo'yganmiz. Sotuvda bor gazobloklarimiz, uchtasi birdalarimiz bor mana bu yerda. Penobloklarimiz bor, термотреватель larimiz bor. Hamma uskunalarimizni sotuvga tayyorlab qo'yganmiz. Kelib ko'rib yoki telefon orqali zakaz qilishinglar mumkin. Mana bu ko'rib turganinglar esa gazoblok apparat hisoblanadi. Ishlab chiqarishga albatta issiq suv kerak bo'ladi. Gazoblokka o'zini maxsus bochkalari konteyner materialdan tayyorlangan hamda pistonlari, gradus, ikkitalab tentlari, avtomat motorlari bo'ladi. Мешалка larimiz bo'ladi. Xo'p, bu мешалка mizni 380 tokka moslab qo'yganmiz. 220 tokingiz bo'lsa, unga ham moslab beraveramiz. Komplektida qo'shimchasiga ikkita qolipi hamda shablonlari, arralari bo'ladi. Mana shu uskuna orqali bemalol gazoblok qo'yib, xuddi shu zakazlarni siz ham albatta yetkazib berishingiz mumkin. Qo'shimchasiga qoliplar qo'shib oladigan bo'lsangiz, 2,5 million so'mdan yana qoliplari to'liq holatda xarid qilishingiz mumkin. Undan tashqari bu yerda uchtasi birda, ya'ni gazoblok hamda penoblok lumbas biznesini qilsangiz bo'ladi. Bu komplektimizning narxi 1,5 ming dollar bo'lyapti. 1,5 ming dollarga siz nima olasiz?